Kir qilasan kuchuklar. Onamla qo'shdik. A, uchalang. Mollarga bir o't o'rib kel. Aya, men darsim bor. A, tamom, sen darsing qil. Xo'p. Onamani ham darsim bor edi. Og'zingni yopib borib molga o't o'rib kel deyapman. Osilma. Osilganim yo'q-ku. To'kma shuni, to'kma. Shu yerda supurgandim hozir, ey. To'kilgani yo'q-ku. Bu. Ana uni ko'p terdik. Mana shu loyi bor ajriqda yeydimi shuni bola? Bor. Mana bu terdi. Men so deb termadim uni. Aya, ertaga jismoniy tarbiya darsim bor, bitta krossovka olib bering. Akang krossovkasiga paxta tiqib kiy. Bu katta. Gapni ko'paytirma, oylik hisob beraman deyapman senga, kuchuk. Yesam bo'ladimi? Bo'ladi. Hozir uradi, ura qara. Aytma-chi. Men senlarga darsingni qil desam, multfilm ko'rishyapsanmi? Ona erkin ko'radi o'zi. Aytgam yo'q. Onajon, siz 8-mart bilan tabriklaymiz. Voy bacham, aynan aytingdan. Hozir sentyabr-ku. Nimani sindirdilaring? Erkindan shkafga chiqma desam, u chiqaman dedi o'zi keyin. Nima sindi? Qizil choynikcha. Kaltak qo'rlar! Ey, hammang kirlaringni olib kelaring. Ona urushmaysiz, men oq ko'ylagim yoqasi dog' bo'lgan bu. Hech narsa qilmaydi. Hozir aprel parashoga yuvaman, top-toza bo'ladi. Kir, dog' hammasi ketadi. Ko'ylagingdan shift keladi. Toza, arzon, sifatli. Ma ehtiyot qilib dorganlaring. Manikiga tegirma. Ha, parazitlar onangni oyog'ini ostiga keda. Yoshlik sani o'ylamagan kim. Uzr xola. Qanaqa xola? Tanimadingmi? To'qqiza, Aziza. Sinfdoshing. To'qqiza. Umpalalay lalay lalay, umpalalay lalay lalay. Nima qilyapsan? Noto'g'ri qilyapsan. To'g'ri qilyapman-ku. Sen xato qilding, Zilola, bu Aziza zo'r o'ynadi. Ha. Yo, tanimadim. Yo. Ey! Opa sergiliga. Hey, Nargiza. Ha, Nargiza opa sergiliga. Qanaqa Nargiza opa? To'qqiza. Xat orqamdan yozardingmi? Ha? Esla? Menga boshqa sevaman deb xat yozma. Jonimga tegib ketding. Yozurma, menga yoqmaysan. To'xtamasang, popi-pop kukuruzdan beraman. Ikki xil ta'mlisi bor. Jo'xorlik, smetana piyozlik senga yoqadi. Kerak emas, popkamda bor, o'zimda ham. Sen maktabdagi eng chiroyli qizsan-da. Bilaman. Ha, bo'lmas, sergili ketmaykan, bo'lib ketaver, ketavering, ket. Bo'l, ket. Ey, sindosh. Qo'yishi popi-pop. Zo'r ekan-ku. Nima narsa yo'q? Sinfdosh qizlarni ko'rgandim. Qo'y. Ha, ber bittaga. Xola yordam beraymi o'tkazishga? Shahboz, men Dilnozaman, tanimadingmi? 9 emas, ha? O'sha 9. To'xta, sinfdosh! Labi g'unchadek,